konstitutsiya, shunchaki katta huquqiy hujjat emas. Konstitutsiya bizning kundalik hayotimizda qanday ahamiyatga ega? 32 yil davomida konstitutsiya bizga nimalar berdi? Yangi konstitutsiya bizga qanday imkoniyatlarni yaratadi? Konstitutsiya bu davlatning asosiy qonuni. U nafaqat huquqiy, balki siyosiy, ijtimoiy va madaniy tizimni belgilaydi. Konstitutsiya bizga o'z huquqlarimizni bilish va himoya qilish imkoniyatini berdi. 2023 yilda qabul qilingan yangi konstitutsiya orqali biz huquqiy erkinliklarni yanada kengaytirdik. Bizning jamiyatda hamma uchun huquqlar bir xil. Konstitutsiya har bir fuqaroning huquqlarini ta'minlaydi. Bu faqat yirik siyosat emas. Bu har birimizni qo'llab-quvvatlaydigan, himoya qiladigan qonun. 32 yil bu katta vaqt. 32 yil davomida konstitutsiya bizning iqtisodiyotimizni, jamiyatimizni, ta'limimizni va hayotimizni mustahkamladi. U bizga o'z huquqlarimizni himoya qilish va jamiyatda tenglikni ta'minlash imkoniyatini berdi. Konstitutsiya nafaqat huquq va erkinliklarimizni kafolatlaydi, balki jamiyatning yanada taraqqiy ettirish yo'lini belgilaydi. U har bir fuqaro uchun teng imkoniyatlar yaratadi va adolatli tizimning poydevorini mustahkamlaydi. Yangi konstitutsiya bu qadriyatlarimizni himoya qiluvchi huquqiy asos, kelajakka ishonch bilan qadam tashlashimiz uchun ishonchli yo'lboshchi. Unga rioya qilish orqali biz yanada taraqqiy va buyuk kelajakni quramiz.